Xo'p, demak boshladik bo'lmasa. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Bugun Xudo xohlasa ikkita kichkina mavzularimiz bor, mavzuchalarimiz o'shalarni o'rgangan bo'lamiz sizlar bilan. Xo'p, nima? Present simple bilan present continuous orasidagi farqini men sizlarga tushuntirib beraman. Present simple'da o'tdik, present continuous'da ham o'tdik ikki martadan. Ya'ni bular qachon ishlatilar ekan? Bular o'sha zamonlarda, ya'ni doimiy ish harakatlar o'sha ishni bajaryapti, o'sha ishni bajaradi degan gaplarni ishlatirganmiz. Ikki zamonning farqini o'rganamiz. Asosiy farq ikki zamonni solishtiramiz birinchi. Present simple doimiy ish harakat bo'ladi. Ya'ni men har doim bajaraman degan gaplar present simple bo'ladi. Continuous bo'lsa hozir davom etayotgan ish harakatlar bo'ladi. Ya'ni bajaryapti. Hali oddiygina qilib tushuntiradigan bo'lsam, bunday narsada continuousda tarjima yapti qo'shiladi oxiriga, o'sha ishni bajaryapti. Present simple bajaradi. Endi tuzilish jihatdan, ma'nosi jihatdan, o'zbekcha misollari jihatdan qanaqa farq qiladi desangiz, present simple dan boshlaymiz. Present simple da ega keladi birinchi, keyin fe'l keladi. Yo fe'lga s qo'shamiz va o'sha ishni bajaradi degan tarjimada keladi. Ya'ni doimiy takrorlanadigan ish harakatlar yoki faktlar, odatlar haqida gapirganimizda biz bu zamonda ishlatar ekanmiz. Ya'ni bajaradi, adi, o'sha ishni qiladi degan tarjimalarda biz buni keltirar ekan. Misol, I play football. Men futbol o'ynayman. Mana ega birinchi keladi, subject. Keyin fe'l to'g'ridan to'g'ri keladi. Keyin qolgan so'zlar, mana ega fe'l bo'ldi. Har doim ega bilan fe'l birinchi kelar ekan. Play football, men futbol o'ynayman. Endi continuous ga o'tadigan bo'lsa, continuousda formulada emizar kelardi. Emizar nima edi desiz? Emizar o'zi hech narsa emas, faqat grammatik to'g'ri bo'lish uchun qo'shiladigan qo'shimchalar xolos. Undan keyin fe'lga ancha qo'shilgan shakl keladi. Subject emizar va fe'lga ancha qo'shilgan shakl. Mana shunaqa holatda keladi. Xo'p, endi bu mana fe'lga ancha qo'shilgan shakl yapti qo'shimchasini beradi. Hozir ayni paytda davom etayotgan vaqtinchalik ish harakatlar uchun ishlatardik buni. Misol uchun, ana fe'lning oxiriga yapti qo'shimchalari qo'shilardi. O'sha ishni qilyapti, bajaryapti. So I'm playing football bo'ladi. Men futbol o'ynayapman. Bunda futbol o'ynayman har doim. Bunda men futbol o'ynayapman degan tarjimalarda keladi. Ya'ni men bo'lsa I, keyin mizar I ga ham keladi. Keyin play futbol o'ynamoq degan so'zga ancha qo'shadi. Playing football. Mana shunaqa holatda keladi. Endi qarang. Asosiy farqiga endi kelyapmiz. Ingliz tilida fe'llar ikki turga bo'linar ekan, shu desangiz. Holat fe'llar, state verbs yoki stative verbs deyiladi, yoki ish harakat fe'llariga bo'linadi, action verbs. Ya'ni nima degani? Biror bir fe'l borki, unda holat bo'ladi faqatgina, hech qanaqa ish harakat bo'lmaydi. Va ikkinchi fe'llar borki, unda ko'p ish harakat bo'ladi. O'sha ikkalasini orasidagi farq. Ish harakat emas, holatni bildiradi, ancha qo'shimchasini olmaydi. Ya'ni holat fe'llar sizni qalbingizdan va ongingizdan o'tayotgan jarayonlar holat fe'llar hisoblanadi. Unda ish harakat yo'q. Misol uchun tushunmoq degan fe'l bor, Tushunmoq degan fe'l u holat fe'li hisoblanadi. Ya'ni holatan, ya'ni holat jihatdan o'zgarasiz siz. Ish harakat jihatdan o'zgarmaysiz. Ya'ni tushunganingizda ham hani bir xil bashara bilan o'sha poker face bilan o'tiraversangiz bo'ladi-da. Tushunsangiz, tushunmasangiz bir xil qarab o'tirsa bo'ladi. Bu ya'ni u tashqi ko'rinishga bildirmaydigan narsa. Tushunma holat fe'li ekan. Yana shunga o'xshagan ba'zi bir fe'llar bor, ish harakat bo'lmaydi unda, u holat fe'li hisoblanadi. Tushunganda ish harakat bo'lmaydi. Yana bir ikkitalar deydi ali. U o'zidan qo'shayotgan emotsiya bu. U haligi hamma odam unaqa qilmaydi-da. Asl tagi ish harakatni, tagidan kelib chiqadigan bo'lsangiz, hali bo'lmaydi, harakat bo'lmaydi. Misol like bor, yaxshi ko'rmoq. Marojni yaxshi ko'rsangiz, hali harakat qilaveramiz-ku. Marojni ko'rganingizda qimirlab qolib, hali multfilmdagidek yuraklaringiz o'ynab, bunaqa bo'lmaydi. Love sevmoq, yoqtirmoq, want xohlamoq, xohlamoq ham ich-ichingizdan xohlaysiz, hech harakat bo'lmaydi. No bilmoq, understand, need muhtoj bo'lmoq, have bor bo'lmoq. See ko'rmoq ma'nosida ham holat fe'l hisoblanadi. Hear eshitmoq, believe ishonmoq. Remember eslamoq degan, yodda tutmoq degan. Ish harakat fe'llar, aniq ish harakatni bildiradi. Ya'ni unda jismoniy harakat bo'ladi. Play, run, mana o'ynamoq, yugurmoq, yemoq. Keyin ana bor. O'tirma. Xo'p.
swim suzmoq, dance raqsga tushmoq, cook pishirmoq, jump sakramoq, watch ko'rmoq, sing kuylamoq, drink hali ichmoq degan bunday jismoniy harakatlar bo'ladi. Nimaga bunaqa ikkiga ajratyapmiz? Nima keragi bor shu ma'nosizchilik desiz? Bu ma'nosizchilik tagida haligi bitta holat yotadi. Ya'ni holat fe'llarga ingliz tilida ancha qo'shilmaydi. Ya'ni o'zbek tilida biz yapti qo'shimchasini qo'shib beramiz. Ya, zo'r bo'lyapti, men bilyapman u narsani. Yo, men tushunyapman, men mana shu narsani xohlayapman deysizda, yapti qo'shimchasini qo'shasiz. Lekin inglizlarda yapti qo'shimchasi qo'shilib bo'lmaydi. Ya'ni ing qo'shimchasi, yapti emas, ing qo'shimchasini qo'shib bo'lmaydi. In qo'shimchasi qo'shilmaydi. Va o'z-o'zidan ing qo'shimchasi qo'shilmagandan keyin bu fe'llar present continuousda ishlatilmaydi. O'zbek tilida yapti deyverasiz, chunki o'zbek tilida ajratmaymiz. Inglizlarda hali istisno holatlar ko'p deganman-ku. Ya'ni ingliz tilida present continuous ishlatib bo'lmaydi holat fe'llarni. Nima qilamiz unda desiz? Present simple da ishlatasiz. Ya'ni misol uchun mana bu formulada mana men tushunyapman deydigan bo'lsa, men tushunyapman, zo'r hammasi deydigan bo'lsangiz, hali yapti qo'shimchasi qo'shilyapti-yu. Men demak present continuous yozaman deydi-da, ko'pchilik I deb yozadi, am deb yozadi, understand degan fe'lga anji qo'shadi. I'm understanding. Yo'q. Holat fe'llariga anji qo'shilmaydi. Uni o'rniga nimani yozamiz desiz? Uni o'rniga present simple formulasini yozasiz. Misol uchun men deysiz, I tushunmoq, understand degan so'z yozasiz bo'ladi. Tag ma'nosi men tushunyapman bo'laveradi. Ya'ni o'zbek tilida yapti qo'shib beramiz, ingliz tilida qo'shib bo'lmaydi holat fe'llariga anji. Hali yo men shu narsani xohlayapman, yo'q deysiz-ku. I'm wanting bo'lmaydi hech qachon. I want bo'ladi. yoki men ishonyapman, hozir bir narsalar bo'lib ketadi desangiz, I'm believing bo'lmaydi. I believe bo'ladi. Remember eslamoq, voy eslayapman, zo'r o'ylayapti tam. Nimadirlar demoqchi bo'lsangiz, remembering bo'lmaydi-da, remember bo'ladi. Yana o'sha holat. Harakat fe'llari farqi yo'q unga. Misol I understand you bo'ladi. I'm understanding you bo'lmaydi. Men sizni tushunyapman degani shakllanma u bo'lmaydi. Shakllanma u bo'ladi. Tag ma'nosi men sizni tushunyapman deganman shuni. Bitta holat shu eng asosiy. Holat fe'llar bularga ancha qo'shilmaydi. Misol uchun men sizni tushunaman bo'ladi. Men sizni tushunyapman bo'lmaydi. Men sizni tushunaman. U muzqaymoqni yoqtiradi. She likes ice cream bo'ladi. She knows the answer. He knows the. U javobni biladi. Mana faqat present simple yozamiz bular. We want something. Biz biroz choy xohlaymiz. They love animals. Ular hayvonlarni yaxshi ko'rishadi. yoki I need a pen. Menga ruchka kerak. Menga ruchka kerak bo'lyapti hozir deb o'zbek tilida aytib qo'yaverasiz-da, lekin hali ingliz tilida kerak bo'lyapti, yapti qo'shimchasi qo'shmaysiz. She has a bike. I see a bird. Men qushlar ko'ryapman bo'lsa, vali o'zbek tilida men qushlar ko'ryapman bo'laveradi mana. Ammo yo'q. Yapti qo'shimchasi qo'shilsa, faqat holat fe'lligi jihatidan o'sha nazariyadan biz ega beramiz, fe'l beramiz. Ya'ni present simple formulasi yozadi. U menga ishonadi, u menga ishonyapti bo'ladigan bo'lsa, he is believing me bo'lmaydi, he believes me bo'ladi, u menga ishonadi. I remember a song. Men qo'shiqni eslayman degan. Xo'p, endi present simple qachon ishlatardik? Har kun takrorlanadigan odatlar, kundaliklar, doimiy haqiqat, faktlar, jadval bo'yicha bo'ladigan ish harakatlar ishlatardik. Masalan, I'll get up at 7 o'clock. Men 7 da uyg'onaman deganga present simple da keladi. Keyingisi she drinks milk every day. U hali every day degan so'zlar qo'shilsa present simple ishlatadi. Har kuni sut ichadi. Water boils at 100 degrees, suv 100 gradus qaynaydi. Ya'ni o'sha ish bajaradi degan gaplarni biz present simple deb beramizda. You go to school by bus. Biz avtobusda boramiz maktabga. Present simple. Mana present simple ga misol bilasiz endi. Present continuousda subject keladi, am is are keladi, keyin verb ing keladi. Ayni hozir bo'layotgan, ya'ni yapti qo'shimchasi qo'shilayotgan gaplarni bunga qo'shamiz. Faqat istisnosi bor dedik. Men kitob o'qiyapman, u kechki ovqat pishiryapti, qara yomg'ir yog'yapti, ular tashqarida o'ynayapti degan aniq. So I'm reading, men kitob o'qiyapman, u tayyorlayapti, biz bog'da o'ynayapmiz. He's sleeping, u uxlayapti hozir. They are watching a film, ular televizor ko'ryapti. The baby is crying now. Bola hozir yig'layapti. Look, it's rain. Qara yomg'ir yog'yapti. I'm writing a letter. Men xat yozyapman. She's dancing right now. Hozir raqsga tushyapti. Listen, qara, the birds are singing. Hali qushlar kuylayapti degan gap. Bu zamonlar kal so'zlar bor. Ya'ni present simple always, usually, often, every week, on Mondays degan so'zlar bo'lsa, buniki now, at the moment, at present, today, tonight, look, listen degan gaplar buni kal so'z bo'lib berar ekan. Mana misol uchun bu misol gaplar. Endi bular ko'rib chiqqanmiz, tez o'tib ketamiz. Mashq. Yo present simple qo'ying, yo past, ya'ni present continuous qo'ying gap. Qaysi bir bo'ladi? Ko'rib chiqamiz hozir.
Now degan kalit so'z bor, present continuous kalit so'z. Demak, I am reading bo'ladi. Ana shu ikkinchisi to'g'ri. Keyingi every day. Every day har kuni bo'lsa, goes bo'ladi. Mana present simple. U har kun maktabga boradi. Hali undovli gaplar kelib qolsa present continuous berasiz. Chunki undan keyin ma'no jihatdan "Voy, qara, mana bunaqa bo'lyapti" deyapti qo'shimchasi qo'shilishi kerak-da. Demak, present continuous degan. Look, it's raining. Keyingi on Sundays, yakshanba kunlar takroriy ish harakati guruhi berdi. We are playing bo'ladi. At the moment continuous'i kal so'zi. Ya'ni he is sleeping at the moment bo'lardi. Keyin every degan so'z kelsa bo'ldi, simple ishlatasiz. Chunki har degan odatga urg'u beryapti. They are watching TV. Voy, hazillashdim. They watch TV every evening. Har kun kechqurun ular alak ko'radi otinimi. Televizor ko'radi. Mana shu javoblar. I'm reading, goes, is raining, plays, sleeping, watch. Ya'ni ikkala zamonda farqi shu edi. Ikkala zamonda farqi shu. Xo'p, endi qarang. 2 oy dars o'tib bo'lib, keyin pullik dars o'tasizmi deb savol kelib tushibdi. 2 oy darsi o'tib bo'lib, keyin o'tmaymiz, keyin tugaydi. Hech qanaqa pullik dars yo'q. Shu 2 oy qo'ldan kelgancha bilim beramiz. Boshlang'ich baza o'rgangancha o'rganib olasiz. Undan keyin xohishlaringiz, xohlagan to'g'rirangizga boraverasiz. Shu darsga qatnashayotgan to'g'riga boravering. Bu tekin dars bo'lsa, hech minnatsiz degan joyi bor edi. Boshda aytganimda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Nasib qilsa o'zi haytdan keyin spinner boshlanadi. Ko'p dahshat bo'ladi bu yoq. Pullik dars yo'q. Ochmayman. Talab bo'lsa ham hali ochmayman. So'rayotganlar bor, onlayn o'ting o'sha narsani. Biz uzoqdamiz, qatnasha olmaymiz, yo'q. Bo'lishi mumkin keyinchalik. Xullas, haligi Azariyani olib tashangizlar, bu 2 oylik to'ygandan keyin siraz pullaringizni yechib olamiz biz. Hali pullik kursga taklif qilamiz. Yo'q, pullik kursga taklif qilganda 3 kun dars o'tardim-da. Siraz pullik kurs chaqirib olardim. Buncha mehnat qilmasdan. Endi qarang, keyingi mavzuga o'tamiz. Prepositions of place, joy predloklari. Mana bu joyda, ya'ni orqa tarafida, oltda, yonboshida degan gaplarni o'tamiz. Xo'p, qarangizlar. Bir boshdan hammasini ko'rib chiqamiz. Preposition of place, joy predloklari. Joy predloklari o'zi nima degani? Joylarga nisbatan ichida, ustida, yonida, ortda kabi qo'shimchalar qo'shish. Eng ko'p ishlatiladiganlar in ichida, on ustida, under tagida, behind orqasida. Bitta narsa prepositions of place, ya'ni joy predloklari o'zbek tili bilan ingliz tilida sal boshqacharoq keladi. Mana buni jadvali har bitta holatni alohida tushuntirib beraman-ku. Birinchi ikkita rasmda jadvalni ko'rib chiq. In ichida degan. Ya'ni xonaning ichida, sumkaning ichida o'zbek tili qanaqa ishlatsa, xuddi shunaqa ishlatadi. On ustida degan. Onni shunaqa xususiyati borki, u tekstga tegib turishi kerak. On ustida bo'lish uchun. Behind orqa tarafida degan. Under tagida degan. Nima? Partan tagida deysiz. O'zbek tili qanaqa ishlatsa, xuddi shunaqa ishlatasiz under degan. In front of to'g'risida, next to yonboshida, chap o'ng farqi yo'q, yonboshida degan. Mana yonda turibdi-ku. Keyingisi at degan so'z qarang, ba'zida birga keladi, ko'p anaqalar bilan. At school deyiladi. Lekin o'zi kelsa yonida degan ma'nosida bor. At the door bo'lsa, at yonida turibdi eshikda. At bo'ladi. Derazaning yonida kimdir tursa, at the window bo'ladi. Between ikkita narsaning o'rtasida. Ya'ni bu ikkita kitob o'rtasiga tushyapti, to'g'rimi? At. In bor, in ichida mana. Behind orqa tarafida, under tagida degan, on ustida degan. Onni xususiyatini mana shunaqa deylik. On faqat mamlaqasiga ustida bo'lish shart emas. On devorlarga yopishtirilgan narsa ham on bo'ladi. Chunki onni sharti o'sha tekislikka bir qismi tegib turgan bo'lishi kerak. Masalan, devorga rasm olib qo'yibsiz. O'sha rasmingiz devorga nisbatan on bo'ladi. Yoki devorga nimadirlar olib qo'yibsiz. Har xil. Hammasi o'nga kirib ketadi. Endi keyingisi near yaqinida degan. Yaqin atrofida. Mana bu sal uzoqroq. In front of oldida, next to yonboshida, chap o'ng farqi yo'q. Endi bu o'ng tarafiga o'tyapti bizdan, o'zidan chap tarafiga o'tyapti, lekin farqi yo'q. Keyingisi at home, at ko'proq ishlatiladi.
Ya'ni it har doim yonida degan ma'noda kelmaydi. It shunchaki keladi. Ba'zi bir so'zlar bilan shunchaki keladi. At home uyda, at school maktabda, at work keladi. Ishda, at the theater, teatrda, at the cinema, kinoda, at the zoo, zooparkda degan. Hali eshik yoniga turyapti, bu yoqda hali teatr yoniga turyapti. Ko'proq shu joylar bilan it keladi. In ichida degan. To'rtta taraf chegara bilan o'rilgan narsa ichida deyiladi. Keyin bitta narsa biz har doim mana xonani ichida deymiz. Avval joyda aytamiz, keyin predlogda aytamiz. Inglizlar teskari shu. Avval ichida degan so'z aytiladi, keyin xona degan so'z aytiladi. In room. Sumkani ichida bo'lsa in bag. Mana qarang, cho'ntak ichida in pocket. Birinchi ichida degan so'z predlog birinchi keladi, keyin so'z keladi. Hamyon ichida in purse. Keyin on. Mana on ustida degan tekstga bir qism tegib tursa, ya'ni aynan usti bo'lish shart emas. Nimnaqa bo'lsa ham bo'laveradi degan qoida bu. Partdan usti bo'lsa on desk bo'ladi. Mana ustida degan so'z birinchi yoziladi, keyin bu so'z yoziladi. Xontaxta coffee table. Devorda on vol. Ya'ni ustida da qo'shimchasi shu tekstga tegib tursa devorda bo'lsa on vol. Sumkam ustida on bag. Under tagida degan. Tag qismida bo'lib turishi kerak. Sumkam tagida bo'lsa under bag. Xullas tagidan qanaqa ishlatsangiz o'zbek tilida, ingliz tilida ham xuddi shunaqa ishlatasiz. Ko'p narsalar to'g'ri grammatik formulalar bo'lishi mumkin, lekin mana so'zlar tarjimasida mana holat ishlatiladi deyman-ku, u sal qiyinlashtiradi. Eng oson yo'li o'zbek tilida qanaqa ishlatsangiz xuddi shunaqa ishlatasiz, faqat bu so'zni tarjimasi. Ya'ni hammasi lingvistikada. Lingvistika degan hamma tillarda deyarli bir xil, faqat tarjimalar har xil. Xontaxtdan tagida under coffee table, partan tagida under deysiz. Mana birinchi under degan so'z, keyin daraxtdagi under tree. Behind orqa tarafida, orqasida degan. Daraxt orqasida bo'lsa behind tree, odamlar orqasida behind building, binoning orqasida behind building. Mana o'zbek tilida orqasida degan so'z keyin beramiz, ingliz tilida lekin avval keladi behind building. Maktab orqasida behind school. Mana misol uchun mana bu mashq soatimizda bor ekan. Mana bu rasmdan ko'rib chiqimiz kerak. Birga ko'rib chiqamiz uni. Agar hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, live ko'ryapsizmi YouTubedan? Shuni bitta pauzani bossangiz to'xtaladi. Bitta to'xtatingda o'zingiz bir ko'z yugurtirib chiqing yoki qayta videoni ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin ehtimol. Hali video darsda tars to'xtatingda bir o'zingiz ko'rmang. Keyin o'zingiz javoblar topib chiqqandan keyin hozir men javoblar aytaman, tekshirib olasiz. Demak, there is a black cat, qora mushuk bor deyapti. On ustida, under table, stolning tagida, ustida. Tagida ya under bo'ladi. There is a bowl of apples, bir kosa, bir idishda olmalar bor. In ichida, on the table. Stol ustida emasda? Yo'q. Hazırlashdim. Bowl. Ali stolni ichida emas-ku, to'g'rimi? Ali mana oraliq ichida emas, on bo'ladi. Stolni ustida ali bitta idishda olmalar bor. There is a sandwich between ikkita narsa orasida, next to. Olmalar orasida degan, between olmalar orasida, next to yonida. There is a sandwich yonida olmalar. There is a sandwich bor, next to apples bo'ladi. Olmalar yonida. Ya'ni ingliz tilida so'zlar tarjima qilayotganingiz mana bunaqa tarjima qilasiz. Bunaqa predloglar ko'rib qoldingiz-ku, har doim o'zidan keyingi so'zga qo'shadi. Inglizlarda predloglar o'zidan keyingi so'zga qo'shilib tarjima qilinadi. Nima degani bu desa, next to apples kelyapti-ku. Next to yonboshida degan apples. Olmalarning yonboshida. Ya'ni birinchi siz so'zni keyin predlog. Har doim o'zidan keyingi so'zga qo'shiladi. There is a banana. Banan bor. In front of to'g'risida, behind orqasida. Olmalar orqasida yoki to'g'risida olmalar ikkalasi ham tushsa kerak. Qayerdan, qaysi rakursdan qarayotganingiz bor. Mana bu rakursdan bo'lsa, to'g'risida bo'ladi. Bu rakursdan bo'lsa, ikkalasi ham to'g'ri qilasiz. The table is between two chairs. Behind orqasida. Ikkita stul orqasida emas, ikkita stul o'rtasida. Table o'shuncha between keladi. There is a way. Bola bor, at the door. In emasda, eshikni ichida emas bu. At the door, eshikni o'zida. The white cat, oq mushuk, behind orqa tarafida, in front of oldida. Orqa tarafda turibdi-ku, boy, behind the boy bo'ladi. The white cat is behind the boy. Oq mushuk, hali bolani orqasida degan tarjima keladi. Shu ey. Xudo xolisa 13-14-unitlar tugatdik siz bilan. Nasib qilsa bugunga o'tishimiz kerak bo'lgan, shart bo'lgan mavzularimiz shular edi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, yaxshi ko'rib ko'rishni nasib qilsa. Charchamangizlar. Men kechroqqa kuz tashab qo'yaman. Bularni o'tib bo'lgandan keyin. Darrov